aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz Xan ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu darsda va bundan keyingi bir nechta darslar davomida yalpi talab va yalpi taklif haqida gaplashamiz yalpi talab va yalpi taklif bular makro iqtisodiyotga tegishli mavzu Ya'ni mana bu ikkalasi makro iqtisodiyot mavzusi va biz bilamiz oddiy talab tushunchasi ham bor u mikro iqtisodiyotga oid talab tushunchasi biror bir mahsulotga bo'lgan talab tushunchasi bu mikro iqtisodiyotga tegishli mavzu yalpi talab va oddiy talabning farqi shuki yalpi talab butun bir iqtisodiyotdagi jami mahsulot va xizmatlarga bo'lgan talabni ifodalasa oddiy talab ayni biror bir mahsulotga bo'lgan talabni ifodalaydi keling avvalo mikro iqtisodiyotdagi talab haqidagi bilimlarimizni takrorlab olamiz keling birorta mahsulotni tanlab olaylik masalan olmani aytaylik olma olmaga bo'lgan talabni o'rganyapmiz birinchi grafikni chizib olamiz vertikal o'q gorizontal o'q büyörgə məqdar, büyörgə bolsa, Demin, bu yerga miqdor bu yerga esa narx esingizda bo'lsa talab egri chizig'i kamayuvchi funksiya shaklida bo'lardi demak talab egri chizig'i kamayuvchi funksiya shaklida bu talab egri chizig'i talab egra chizig'i agar narx qimmat bo'lsa odamlar kamroq olma xarid qilishadi agar narx past bo'lsa olmaga bo'lgan talab ortadi nima uchun chunki olma qimmat bo'lganda odamlar olmaning o'rniga boshqa meva xarid qilishga o'tishadi falon pulga olmagandan ko'ra mana shaftal arzon ekan o'shandan olaman deydi yoki oddiygina ko'p olma olishga shunchaki pul yetmaydi cho'ntakdagi pul kamroq olmaga yetadi agar narx past bo'lsa odamlar aytadi olma arzon ekan ha qimmatga masalan banan olmasdan uning puliga olma olgan yaxshiroq deyishadi shuningdek cho'ntakdagi pulga endi ko'proq olma keladi talab egri chizig'i nima uchun bunday kamayuvchi funksiya shaklida ekanligiga yana bir sabab marjinal naflilik o'ylab ko'ring masalan siz rosa olma yegingiz kelib tursa birinchi olma uchun qimmatroq narx to'lashga rozi bo'lasiz ikkinchisiga esa undan arzonroq pul to'lashga rozi bo'lasiz chunki ikkinchisi siz uchun birinchisidagi kabi nafli emas shunday davom etaversangiz masalan o'ninchi olmani yeb bo'lganingizdan keyin o'n birinchi olmani olgingiz kelmaydi uning bahosi sizning nazdingizda tushib ketadi endi yalpi talab funksiyasi qanday ko'rinishda keling grafik chizib olamiz vertikal va ve gorizontal o'q ok. mana bu yerda narx olingan ya'ni olmaning narxi bitta mahsulotning narxi bu yerga esa narx darajasi yoziladi narx emas mamlakatdagi barcha mahsulot va xizmatlarning narxi darajasi mana bu yerda miqdor yozilganda bu yerda esa butun boshli iqtisodiyotdagi barcha mahsulot va xizmatlarning miqdori ya'ni boshqacha aytganda real yalpi ichki mahsulot yoziladi real yalpi ichki mahsulot endi yalpi talab funksiyasi qanday ko'rinishda yalpi talab funksiyasi ham kamayuvchi funksiya shaklida bo'ladi mana bunday kamayuvchi funksiya shaklida bu yalpi talab egri chizig'i grafik nima deydi agar mamlakatda narxlar darajasi ko'tarilsa yalpi ichki mahsulot kamayadi agar narxlar darajasi pasaysa yalpi ichki mahsulot ortadi faqat bu yerda esda tuting biz faqat narx darajasi o'zgarishini hisobga olyapmiz seteris paribus degan gap esingizda boshqa barcha narsalar o'zgarmagan holda degan edi ya'ni bizda faqat narx o'zgaryapti xolos boshqa omillar ishsizlik korxonalarning foydasi odamlarning kayfiyati iste'molga moyilligi va boshqa barcha narsalar qanday bo'lsa shunday turibdi xullas boshqa narsalar o'zgarmaganda narx darajasi oshsa yalpi ichki mahsulot kamayadi narx darajasi tushadigan bo'lsa real yalpi ichki mahsulot ortadi qarang bu ham kamayyapti bu ham kamayyapti ikkalasi ham kamayuvchi funksiya ekan lekin ikkalasining sabablari har xil mana bu yerda mikroiqtisodiyotdagi talabda funksiya kamayuvchi ekanligining sababi o'rin bosar tovarlar tufayli narx oshsa olmaning o'rniga nok shaftalo anor qo'yingki narx oshmagan nimaki meva bo'lsa o'shani olishga o'tib ketishadi odamlar qimmat bo'lsa olma olmaydi arzonlasa boshqa mevadan yana olmaga o'tishadi yalpi talabda esa butunlay boshqacha sabablar xo'sh nima uchun yalpi talab funksiyasi kamayuvchi funksiya shaklida degan savolga iqtisodchilar asosan uch xil sababni keltirishadi ulardan birinchisi boylik samarasi birinchisi boylik samarasi samarasi boylik samarasi nima deydi juda oddiy va mantiqiy sabab agar mamlakatda umumiy narx darajasi pasayadigan bo'lsa odamlar o'zlarini boyroq his qilishadi tasavvur qiling ertaga turdingiz qarasangiz hamma narsa arzonlab ketgan boshqa omillar o'zgarmagan bandlik o'sha o'sha kayfiyat o'sha o'sha faqat narx tushgan xolos shunda nima qilasiz ko'proq narsa sotib olasiz chunki endi avvalgidan boyroqsiz yoningizdagi pulga endi ko'proq narsa keladi boshqa odamlar ham xuddi shunday sizga o'xshagan ko'proq narsa sotib olishni boshlashadi shuning uchun ham narx darajasi tushadigan bo'lsa yalpi ichki mahsulot ortadi va teskarisi agar narx darajasi oshib ketadigan bo'lsa endiniga siz imes, endi o'zingizni boy emas balki kambag'alroq his qilasiz endi cho'ntagingizdagi pulga kamroq narsa kiradi odamlar ham endi kamroq narsa sotib olishga harakat qilishadi endi yalpi talab funksiyasining kamayuvchi ekanligining ikkinchi sababi bu foiz stavkasi samaras. samarasi ikkinchi sabab bu foiz stavkasi samarasi yoki buni jamg'arma samarasi ham deyish mumkin foiz stavkasi samarasi nima deydi tasavvur qiling mana bu sizning daromadingiz mana bu to'rtburchak sizning daromadingiz siz mana shu daromadning qanchasinidir ishlatasiz masalan mana buncha qismini siz mahsulot va xizmatlar sotib olishga ishlatasiz qolgan qismini jamg'arib qo'yasiz qolgan qismi jamg'arishga ortib qoladi ana endi shunday bir vaziyatda mamlakatda narx darajasi tushdi endi nima bo'ladi endi odamlar pulining kamroq qismini ishlatsa ham bo'ladi masalan mana bu daromad bo'lsa mana bu daromad endi odamlar mana buncha emas balki mana buncha pulini ishlatib ham avvalgidek yashasa bo'ladi endi va cho'ntagida endi ko'proq pul ortib qoladi jamg'arishga ko'proq pul ortib qoladi natijada iqtisodiyotda jamg'arma miqdori ortyapti qarang bizda avval narx darajasi tushdi natijada mamlakatdagi jamg'arma miqdori ortdi jamg'arma miqdori ortyapti jamg'armalar odatda banklardagi depozitlarda saqlanadi ya'ni siz ishlatilmay qolgan pulingizni bankka qo'yib qo'ydingiz boshqalar ham shunday qildi natijada iqtisodiyotda pul taklifi ortyapti pul taklifi ortyapti ya'ni bankka pul qo'ydim deganingiz mana bu pulni no olib kimgadir qarz beringlar deganingiz bo'ladi siz aniqrog'i bankingiz pul taklif qilyapti pul taklifi ortsa qo'pol qilib aytganda hamma pul beraman pul olinglar deb yursa pulning narxi ya'ni foiz stavkasi tushadi foiz stavkasi foiz stavkasi tushadi banklar arzonroq foiz stavkasida qarz berishadi foiz stavkasi tushsa foiz stavkasi tushsa investitsiyaga rag'bat ortadi investitsiyaga gə... investitsiyaga rag'bat ortadi bankdan arzonroq kredit olib zavod qurish mumkin endi uy joy qurish mumkin yoki nimadir sotib olish mumkin xullas foiz stavkasi tushgandan keyin mamlakatda investitsiyalar hajmi ortadi investitsiya esa yalpi ichki mahsulotning tarkibiy qismi investitsiya ortdi degani bu yalpi ichki mahsulot ortdi degani qisqaroq yo'ldan boradigan bo'lsak bu yerda narx tushyapti yani. va yalpi ichki mahsulot ortyapti investitsiya orqali narx tushyapti yalpi ichki mahsulot ortyapti agar narx darajasi oshadigan bo'lsa buning aksini ko'rish mumkin masalan narx darajasi oshdi endi odamlar ko'proq pulni ishlatib cho'ntagida endi kamroq pul qoladi chunki narx oshgan ko'proq puli xarajatga ketib qoladi mana buncha qismi ishlatilib ketadi va atigi mana buncha qismi yonida jamg'armada qoladi jamg'arma kamayadi natijada buning natijasida pul taklifi kamayadi va natijada foiz stavkasi ortadi foiz stavkasi ortsa investitsiyaga rag'bat kamayadi va investitsiyaning o'zi ham kamayadi va oxir oqibat yalpi ichki mahsulot ham kamayadi narx oshyapti yalpi ichki mahsulot kamayyapti endi nima uchun yalpi talab kamayuvchi funksiya ekanligining uchinchi sababi valyuta kursi samarasi pastga tushib olaylik uchinchisi valyuta kursi samarasi bu qanday bo'ladi boya aytdik narx darajasi tushadigan bo'lsa foiz stavkasi tushar ekan ya'ni bizda narx darajasi tushadigan bo'lsa mana bu yo'l orqali foiz stavkasi ham tushar ekan endi nima bo'ladi aytaylik shu holat o'zbekistonda bo'ldi deylik narx darajasi tushib foiz stavkasi ham tushib ketdi bu vaziyatda o'z pulini investitsiya qilmoqchi bo'lgan bankka qo'ymoqchi yoki qarz bermoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar uchun o'zbekistondagi foiz stavkasi unchalik ham foydali bo'lmay qoladi chunki ular bergan pullaridan ko'proq foiz olishni istashadi o'zbekistonda foiz stavkasi tushdi deylik qozog'istonda o'zgarmadi endi o'zbekistonliklar pulini qozog'istonga investitsiya qilishga harakat qilishadi chunki u yerda ko'proq foizli daromad olsa bo'ladi buning uchun ular avval o'zbek so'mini qozoq tangasiga almashtirishi kerak endi tasavvur qiling hamma so'm pulini valyuta bozorida qozoq tangasiga almashtirmoqchi so'm sotaman deganlar tanga olaman deganlar son mingta bo'lib ketdi bozorda so'm ko'payib ketdi qozoq tangasiga talab ortib ketdi bunda o'zbek so'mining qadri tushadi ya'ni o'zbek so'mining qozoq tangasiga bo'lgan kursi pasayadi tanganing kursi oshadi qozoq tangasining kursi oshadi so'mning qadri tushdi endi vaziyatga qozog'istonliklar nuqtai nazaridan qaraymiz o'zbek so'mining kursi tushgandan keyin qozog'istonliklar uchun o'zbekistondagi mahsulot va xizmatlarning narxi arzonlaydi qanday qilib masalan avval shartli ravishda yuz ming so'mlik yuz ming so'mlik o'zbek mahsulotini olish uchun qozog'istonliklar besh ming tangani o'zbek so'miga almashtirishlari kerak edi avval endi narx tushib foiz stavkasi tushib o'zbek so'mining qadri ham tushgandan keyin endi mana shu yuz ming so'mlik mahsulotni to'rt ming tangaga ham olsa bo'ladigan bo'lib qoladi mana shu yuz ming so'mlik mahsulotning narxi qozog'istonliklar uchun endi arzonlayapti qozog'istonliklar ham aytadi hey yur o'zbekistondan falon mahsulotni olib kelamiz avval besh ming tanga edi hozir to'rt mingga ham olsa bo'ladi yur deydi albatta qozoqchada aytadi men o'zbek tiliga tarjima qilib aytdim endi bunda o'zbekistonning eksporti oshadi eksporti oshadi eksport chunki endi qozog'istonliklar ko'proq o'zbekistondagi mahsulotlarni sotib olishga harakat qilishadi chunki endi ular arzonroq eksport oshgandan keyin bilamiz eksport yalpi ichki mahsulotning tarkibiy qismi yalpi ichki mahsulot ham ortadi bu yerda ham narx tushdi avval oxir oqibat eksport orqali yalpi ichki mahsulot ortdi xullas yalpi talabda agar narx darajasi oshsa yalpi ichki mahsulot kamayar ekan agar narx darajasi pasaysa yalpi ichki mahsulot ortar ekan